Hürmetli vatandaş, bugünkü leksiyalarımızı başlayımız. Leksiyada Sıdık Rozi, Washington'da sözleyimiz. Bugünkü ıslahı 2022 yıl 12. ayının 28. günü vatandaş. Vaziyet doğrusu tünükün silahı degenimizde Ukrayna işleyen söhbeti olduramdı. Ya gazer degendek bunu Ukrayna teşlik söhbeti olduramdı emez. Ukrayna teşlik söhbeti çakıramdı. Biz bunu elçiler yetkizimiz degen edik vatandaşım. Bu teşlik söhbeti doğrusudaki 10 maddelik teklif. Yaki teşebbüs 11. ayının 14-15. günleri Endonezya'nın Bali aralığı ötküzülgen 20 devlet yığınıda Ukrayna prezidenti Zelenski ortaya koygan 10 madde iken onun tefsilatı yok. Lekin teşlik teşebbüsü şu vaqt ortaya koyulgan. Bugün sizler yetkizdiğimiz Ukrayna Tashqi ishlar Ministerligi Dmitro Kulba'nın tinchlik söhbeti doğrusudaki fikirlerini bugün sizlerge leksiya qilib sözleyimiz. Bu bir başlanış bulup qilishi mümkün vatandaş. Yoki Ukrayna urushini oxirlashtirish. Buning ichida siz bilan biz diqqat qildiğimiz Ukrayna cho'qim g'alaba qiladi. Biri Ukrayna xalqining o'zining g'ayrati, jasorati, ikkinchisi Amerika boshchiligidagi g'arb dunyosi Ukrayna xalqini qo'llayotdi. Her jihatdan qo'llayotdi. Shunga Ukrayna g'alaba qiladi. Rossiya Federatsiyasi mag'lub bo'ladi. Gap mana shu yerda. Rossiya Federatsiyasining xalqaro o'rni qanday bo'ladi? Xalqaro siyosatda tutgan o'rni qanday bo'ladi? Rossiya Federatsiyasining Jungo Rossiya munosabatiga shundaq vaqtda ko'rsatadigan ta'siri nima? Jungo Rossiya munosabatlarida qanday o'zgarish bo'ladi? Masalan, urush tinch yo'l bilan hal bo'lsa, shu vaqtda Ukrayna g'alaba qilsa, Rossiyaning xalqaro o'rni nima bo'ladi? Bu siz biz diqqat qiladigan muhim nuqta munosabatlar. Mavzu mundaq. Ukrayna Tashqi ishlar ministri kelar yil 2 oyda tinchlik yig'ini chaqirdiganligi to'g'risida to'xtaldi. Mavzuli xabar 12 ayning 27 kuni Amerika ovozining Xitoy tel programmasi e'lon qilindi. Xabar bunday boshlandi. Ukrayna Tashqi ishlar ministri Dmitro Kulba haftaning 1-kuni, ya'ni 12 ayning 26 kuni bunday ko'rsatdi. Ukraynaning nishoni Rossiya tajovuzchilik urushi qo'zg'agan. Bu urushning 1 yilligining oldi kaynida tinchlik yig'ini chaqirishdan iborat. Bu yig'in Birlashgan Davlatlar Tashkilotida o'tkazilishi lozim. Birlashgan Davlatlar Tashkilotining kotibi Antonio Guterres bu yig'inda yarashtiruvchi bo'lishi lozim. Lekin Ukrayna Tashqi ishlar ministri Dmitro Kulba Amerika Birlashma agentligiga mundaq ko'rsatdi. Rossiya avval urush jinoyati sotining sot qilishiga yuzlanishi lozim. Shuningdek keyin biz Rossiyaning yig'inga qatnashishini taklif qilamiz. Kulba mundaq ko'rsatdi. Ukrayna prezidenti Vladimir Zelenskining o'tgan hafta Amerikani ziyorat qilishidan mamnun bo'ldim. Ukrayna Tashqi ishlar ministri Kulba mundaq ashkar. Amerika Qo'shma Shtatlari hukumati bir plan tuzdi. Ya'ni bir batalyon askariy qismliq vatanparvar raketa sistemli qo'shin 6 oy ichida Ukrainada harakat qilishga tayyorlanish planini tuzdi. Odatdagi ahvol ostida bundaq minomyotchilar qo'shinini tarbiyalashga 1 yil vaqt ketadi.
Kolba Amerika Birleşme Agentligi mundaq ko'rsatdi. Ukraina 2023-yili bu urushda cho'qim g'alaba qilish kerak. Diplomatiya buning ichida muhim rol o'ynaydi. Har qanday bir maydon urush diplomatiya shaklda oxirlashidir. Har qanday urush maydonida urush bilan istal atrofida suhbat bilan oxirlashidir. Kolba mundaq ko'rsatdi. Ukraina hukumati 2-oyning oxiridan burun tinchlik yig'ini chaqirishni umid qiladi. 2023-yil 2-oyning oxiridan burun tinchlik yig'ini chaqirishni umid qiladi. Prezident Zelenskiy 12-oyning 12-kuni mundaq ko'rsatdi. Ukraina 2023-yil tinchlik yig'ini chaqirishni planladi. Ukraina tinchlik planini ishga oshirmoqchi bo'ldi. Bali aralash 20 davlat yuqori darajaliklar yig'inida Ukraina prezidenti Zelenskiy 10 turlik tinchlik loyihasi o'ttirib qo'ygan. Jumladan Ukrainaning zimin butunligini asliga keltirish, Rossiya armiyasi Ukrainadan chekinib chiqib ketish, barliq mahbuslarni Rossiyaning turmasidan qo'yib berish, tajovuzchilik urushiga mas'ul bo'lg'uchi kishi sotlanishi hamda Ukrainaning bexatarligini kafolatga ega qilishdan iborat. 10 turlik tashabbus yoki 10 turlik loyiha.